Ya, Qozog'istondan mehmonlarimiz bor ekan. Qalaysizlar? Yaxshi keldinglarmi? Tinchmisizlar? Qayerdan keldinglar? Qayerdan Qozoq? Aktobadanmi? Bizani kuzatasizlarmi? Yo'q, kuzat. Qani, nimalar olib bitta ko'rsatlaring. O, полный комплект-ku. Voy, молодец. Короче, bozor qildilaring, to'g'rimi? Kerak, sizlar bilan bitta o'yin qilamiz, розыгрыш, mehmonlar uchun. Oson savol beraman, bo'ptimi? Hisobsalaring prizi bor. San o'zlaring tanlaysan, sanlarga anaqa o'zlaring priz tanlaysan, bo'ptimi? O'zbekiston futbolistlaridan 5 tasini bilganing aytlaring bo'ldi. Qani, aytsan? Максим Шацкий. Hop, bitta, Одиль Ахмедов. Ikkita, Хусанов. Denisov. Fayzullayev. O, voy, молодец. Qardosh, qardosh, молодец. Давай. Nima priz sanga nima priz? Mana, ol, щитки bo'lsa, mana bitta щитки. Hop, oldingmi? Мешок можно? San мешок mi? Ol, bar, ol. Qani, tanla, ol. San olding. San kim aytdi? San aytdingmi? Ol, mayli, щитки. San aytdingmi? Fayzullayev. Qani, ayt, san nima ol? Mayli. Mehmonlarni shunaqa xursand qilamiz. Forma Forma bormi? A? Forma ham bitta ol, mana. Ha, детка ol. Ol, ol. Детский olasanmi? Forma olaman. San oldingmi? San oldingmi? Husanov aytdingmi? Bo'ldi, Husanov. Husanov formasini beraman senga. Bo'ldimi? Bo'ldi, City beraman. Kelishdikmi? Xursandmisanlar? Fayzullayev forma dedi bu. Yo'q, sen nima olding? Olmadingmi hali? Oldingmi, olmadingmi? Yo'q, sen подарка oldingmi, olmadingmi? Olmadingmi, oldingmi? Sen nima aytding? Fayzullayev aytdingmi? Вместо щитки можно форма? Вместо щитки. Ya endi bo'ldi, bitta endi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, forma, forma. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, forma. Qo'ylar ketdik. Bitta-bitta ko'rib olamiz. Kelib turlaring, xo'pmi? Xursandmisizlar, главный si Elit Sportga o'rtoqlarni olib kellaring. Rahmat. Mehmonlarni shunaqa xursand qilib turish kerak. Pul ketdi ketsin, obro' ketsa shu bo'ladi. Hammaga rahmat, layk bosib qo'yinglar.